Yo, hammalarga assalomu alaykum, qadrdonlar. Bugungi videoda biza yangi kelgan событие, chempion событие sini обзор qilamiz va ishoninglar, масштабный open case bo'ladi, open pack. Va ko'rib turishinglar mumkin, birinchi состав imizdan boshlaymiz. Mana sizlar yo'q paytinglar 121 Kubarsi tushirib qo'ydim. Keyin Torres ham tushirib qo'ydim. Tushdi. Okey. Bularni kuchaytirmay turamiz hali. Chunki yangi Drogba tushib qolishi mumkin. Qani katta bismillah. Boshlaymiz. Ko'rib turishinglar mumkin, 36 mingta самоцвет ka bilan 7 ta draft token. Легенда вообще. Так, birinchi mashinadan boshlaymiz. Qani ketdik. Bu yerda oldin bittalik bosaveramiz chiniqishga. Ikkita bosamiz, okey. 1 2 3, bismillahirrohmanirrohim. Ketdik. Так, 50 ta 60 ta olib ketdi. Germaniya, okey. CP Galatasaray. Besh shans. Qanaqa bittalikdan сразу 119 Gundogan. Ё-моё! Bittalikdan сразу 120 119 Gundogan. Yo'q. От души. Qanaqasiga bitta yo'q ekan u. Nima bu? Gundogan bunaqa hiyla ekan. Okey, lekin от души. Ishoninglar, qanday сразу. Ha, сразу bu pul B berdi hali. Hali pul A bergani yo'q. Вообще от души bo'ldi. Да, ikkinchisi ketdik. Вообще, ha, bu yana o'ziga yarasha bo'ldi. Так, bularni ochib qo'yaveramiz. Bu yerda yangi o'yinchilar kelmagan. Да. Menga bu yer kerak, prям Didier Drogba kerak. Didier. Bismillah. Ketdik do'stlar. Bitta o'ntalik bosib yubordik. Shunda ham Turkiya. TZ 118 нормально. Xato. Voy. Namuncha ko'p xato. Xato. Так. Bu yerda Osimhen ham bor, так. Snyder. Так, mashinani bitta ochib ko'raylikchi. Bismillah, ketdi. Kim? Portugaliya? PV? Pedro Neto? 119? 118. Нормально. Легенда. Stop, sotiladiganmi u? Sotiladiganmi? Sotiladigan edi menimcha, chunki to'lmadi. Da! 6 milliard. 6 milliard. Endi buni sotishni o'zi ham bitta problema bo'ladi, okey. Sal saqlab turamiz. Otak 6 milliard. Осуждаю. Men buni bunga kuchaytirmayman. Okey, da ketdik. Ketdik yana. Galatasaray emas, Chelseanikini ochamiz. Qaranglar, sezyapsizlarmi? Galatasarayni ochsam, Chelseaniki tushyapti, Chelseanikini ochsam Galatasaray. Xo'p. Yurdi. Oblak, Yan Oblak nima Yevropas? Yaxshi varatalik shu. 20 ta yurdi. Angliya. Sizni ko'rasizlar, Chelsea. Tushundinglarmi? Уже Galatasarayni otsanglar Chelsea tushadi, Chelseani otsanglar Galatasaray. Gol, bizaga Chelsea kerak. Iltimos, oxirgilari. 10 talikdan 3 ta, bittalikdan 3 ta bosib, to'rtinchisini ochib yuboramiz. Oy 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 oy, yurib ketdi. Turkiya. Varatar. Oy. Вообще, 118. Давай, ketdik yana. Bitta Snyder berib olsa zo'r bo'lardi. Давай. Viktor Osimhen ham zo'r. Menga mana shu yoqadi buni. Mana shu playstyle. Да. Isko. U, Isko sosisko. Давай, oxirgisi Kepa, Kepa. Qaysi nima edi endi u? Okey. 5 minutda сразу tugatvordi. И bizada qaranglar kimlar bor. Вообще Gundogan tushirdik. 118 защита. Pedro Neto sotiladigan. Keyin Shakir tushirdik. Вообще ko'p o'yinchilar. Hozir bilan endi bitta-bitta kerakmaslarni berib yuboramiz. Bular сразу же kerak emas. Xatoyam. 116 menga kerak emas. 117 ham. Bularni endi o'ylab ko'rish kerak. Ебать, 118 600 ta ekan. Mana nima uchun momentlarni tushirib tashlashdi. Qaranglar, sizlarga hozir bitta narsa ko'rsataman. Так, mana Saloh, так. Palmer 17 ming. Hozir. Mana toping. Так. Mana chempionda. Chempioni уже 6 minut, okey. Qaranglar. Eng unga qaranglar hozir. 1400 ta 117. Qaranglar. 119 ana Kumeris qani kol? Nima kol edi? Ay yo'q. Xullas, bir narsa kol degani bor edi. 119. 1,5 mingtamidi? 5 mingta edi. Так. Yo'q, o'sha kol kerak menga. Del Piero. Hozirgisi bu? Да. Nima buni 118 qilib chiqarishdi? Bu nima, u nima? Men Juventusnikini olmoqchi edim. Okey. Bilsanglar menga Juventus yoqadi-da. Singo, mana Singo ham tushmadi. Pedro Neto, Sane. Del Piero nimaga? Uf. Xullas topolmadim. Bularni nima qilamiz degan savol. Bularni sostavga qo'yaymikan, qo'ymaymi? Mana примерно qo'yaman. Chunki bundagan Subuzlaydan over bo'yicha yaxshiroq-da, mana bu yerda. Так, qarab ko'rsak, Subuzlay bilan. Oy. Hozir скорость kam. Nimasi? Так, 119. Так, yana. Chakir. Menda Bono yaxshiroq emasmi bundan? Bono так ideal mana shu yerda. Shuninglar вообще Bono. 5 shans yeyaveradi. Okey, так. 8 minut, okey. Почти 9 minut bo'ldi. Bularni berib yuboraylik. Kepa Arsenalga o'tdimi? Yo'qmi-yo'q. Qanaqa Arsenal deb tursanglar qaranglar. Mana Kepa Arsenal. Nima 150. Isco nimada Real Betis'da-da. Men PlayStation o'yinchini berib yuborgim kelmayapti-da. Ana nima ketib qolmayaptimi? Yo'q, нормально. Sotiladigancha Pedro Neto. Так, sota berib yuboramiz bularni shunda. Mana shu ikkalasini bugundagan olib qo'yamiz. Bugundagan kerak 119. Так, o'ylanish kerak сразу. Berib yuboraylik-da. Kerak emas u. Da berib yuboramiz. Okey. 7800 ta bo'ldi. Nima olamiz endi bunga? Chempion yo'nalishidan. Так. 7000 taga 119 Pedro Neto. Pedro, Jo Pedro ekan. Так. Bizaga 120 demoqchi edim. Sal qimmatroq ekanda. Ha. Bu ham qimmatroq ekan. Buni ko'rs, стоп, u герой midi yoki ya? 119 javob qolmadi. Так. Da mana. Mana shu ham zo'r, mana bu Keshel yoki Kevel. Xullas, bu draft nimani yig'amiz yoki Pyotr Chex olamiz yoki xullas nimadir qilamiz. Yuventusdan olamiz yoki Real Madriddan olamiz. Lekin menga mana shu Drogba yoqardi. Okey. Xullas, bugungi videomiz shu bilan yakunlandi, do'stlar. Mana olgan o'yinchilarimiz, Pedro Netoni sotamiz. Xullas, bugungi videomiz yakunlandi. Obuna bo'linglar, like bosinglar, kommentariy yozib, xursand qilib qo'yinglar, давай. Поддержка ni kutaman. Xayr.